Dizmi? Qo'ying deb yomonotliq qilgan Mahmud Murodov. Sen bo'lasan Munisaxon, esingdan chiqmasin. Hamma перепискам bor. Menga yozib yoshligini, rasmlarini xuddi shu bo'ladi. Qanaqa yana доказательство kerak bo'ladi deb Karima ikkoving menga rosa yozganlaring esimda. Birovni yomonlab, "Voy, uribdimi? Voy" deb hammaga intriga расследование qilma. Birovni yomonlash bo'lsa, birovni qora otliqqa chiqarish, kozla отпущение topib oldingmi meni nomimdan? Bo'qqimni yebsan. Men o'shancha sen bilan gaplashmay qo'yganman, bilib qo'ygin, hammani orqasidan yomonlab, ko'tini kavlab o'zingni oppoq qilib. Tavba qildim. Men ketyaptiman. Men ketyapti deb bahona qilib olib, o'zingni oppoq qilib ko'rsatmagin. Xo'pmi? Qisib o'tir, ashu Mercedesingda. Intervyuni ko'ribman degan Munisaxon, qiyshiq-pishiq. Oyoqlaring qiyshiq-pishig'i, aptini qara. Nima? Gapirishingni qara, birovni qaq vaspitание bergan senga, birovni qaq перебивать qilishing mumkin. Odam savol beryapti, o'rtasidan chiqib перебивать qilib gapiryapsan. Rayxonni qara. Adekvatniy gapirishlarini, odoblik, yana Rayxonni yomonlab yurasan. Kivaga sapogini qaranglar, meni sapogimni kivyapti deb esingdan Moskva Cityga ketayotganimizda rosa yomonlab ketgansan, yo'l qo'ying. Internetga kiyib olib. Qayerda ko'rgansiz bu sapogni? Meni konsertimda ko'rgansiz. Kivaganni qara, iflos deb rosa yomonlagansiz, hech esimizdan chiqmaydi. Доказательстволар bor. Ko'tingizni qisib o'tiring, birovning ishiga aralashmasdan. Qisib, ash Mercedesingizda gumdon bo'lib ketgur. Dini maqtov urib sikvording. Lichna tanish bo'lmaganimda ham mayli gapirmasdim. Toming ketib qolyapti, srochno erga tegmasang bo'lmaydi, Munisaxon. Toming ketyapti, seni qiyshayapsan, bo'ldi. Nimaga kalikinsan, nimaga soching yo'q kalakansan deb o'ylasam, o'sha jinnirog'ingdan soching to'kilib ketyapti ekanda, toming ketayotganidan. Ko'p narkoz olavermadan Munisaxon, ko'p narkoz olsang, shunaqa bo'ladi o'zi. Samnitilniy odamlar bilan o'zim ham hayronman nimaga ahib bo'lib qolgan. Потому что seni iching qora ekan. Men ichi qora odamlar bilan hammani yomonlab telefon qilaveradiganlar bilan gaplashishni xohlamayman. Men juda ham baxtli odamman. Senga qaraganda million marta xo'j Mercedes minasanmi, xo'j Louis Vuitton kiyasanmi, xo'j Amini toraytirtirasanmi, ko'tingga silikon qo'ydirasanmi, hali narkoz olavergandan jag'ingni qirqitib, burningni qirqitib, labingni qildirib, lopingni pelit qilib, qilaverib jinni bo'lib qolsan. Sen Munisa, yaqin odamlaringni qo'y, seni sevgan odamlarni hammasini yo'qotib qo'yasan. Buni telefon qilib g'iybat qilaversang, falshiviy kulginni hali men gapiryapsam deb falshiviy kulgindan odamlar charchab shekilida. Yaqinda atrofingda hech kim qolmaydi Munisa, yig'ishtirib olgin jicha o'zingni. Elga tekkin, baxtli bo'lgin. Men baxtli odamman, birovning orqasidan gapirib yurishni toqatim yo'q. Samnitilniy odam deb sen bilan asha sayyotdagi ayol erkakdek gapiradi. Samnitilniy deb meni emas samnitilniy deb serlarni gapiradi. Samnitilniy deb meni gapirishni to'xtatishgan intervyularingda to'xtat, meni o'zi gapirishni sikvording sen qiyshiq-pishiq. Borib silikon qo'ydiraver, miyang ham ketib qopti-ku, gapirishingni qara. Nimangga katta ketasan? Tamada, nimangga katta ketasan sen? Mercedes minib qo'yganingami? Erga tegib baxtli bo'lib, baxtli hayotni ko'rsatgan Rayxonni gapirasan. Rasmimni qo'yib qo'yibdi, retushsiz. Voy men ham qo'yib qo'ydim retushsiz Rayxonni deb gapiravermasdan Rayxonni tinch qo'ygin. Uni ikkita farzandi bor, baxtli odam, eri bor. Sen baxtlimisan? Sen kecha va kunduz tamada digir qilib yurib, Amini qaytib berib qo'ysan deb yugurib yuribsan. Soching to'kilib kal bo'lgansan. O'zim ko'rganman-ku sochingni, boshingda soching yo'q. Bo'ldi, endi birovni g'iybat qilavermagin. Hadi meni intervyularingda gapiravermagin. Sikvording o'zi. Meni gapirishni yig'ishtirmasang Munisaxon, meni gapirishni tinch qo'yadimi yo tinch qo'yasanmi meni o'zi? Men intervyular seni orqangdan PR qilish niyatim yo'q. Kimsan sen? Seni orqangdan PR qilaman. Men qildim-ku senga PR'ni. Sen menga bir tiyinlik PR qilib berganing yo'q. Men qilib berganman senga PR'ni. It eshitmas qo'shiqlaringni hamma yoq reklama qilib. Так что ko'tingni qisib yurmaydigan bo'lsang, agar meni yana gapiradigan bo'lsang, shunaqa intriga расследование qilib beraman, hamma shok bo'lib qoladi. Istinni yuzingni shou-biz
siz O'zbekistonda shou biznesga ko'rsatib qo'yaman, keyin yurasan. Menda hamma peripiskalaring, hamma yozganlaring, hamma kimi yomonlagansa, kimi nima degansa, hammasi o'chirib yurmagin. Men uni hammasini screen qilib, переотправлять qilib, olib qo'yganman. Xavotir olmagin. G'iybat qilib birovning orqasidan yomonlab yuravermasdan, yig'ishtirib taraqa turqingni, erga tekkan, tug'olmayotganingni hamma biladi. Endi 1,5 yil o'tdi gaplashmay qo'yganimizga o'sha meni tinch qo'ygandir deb sayyotdi. Qizlar yugurib kelib, "Jasmin opa, sizni gapirishibdi yana." dedi. Samnitilniy erga tegmasdan, tug'olmasdan garmon ichib yurgan odamlarni aytadi. Samnitilniy odamlar deb. Garmon ichib, Diane 35 ichib yurganlarni aytadi. Samnitilniy deb. Meni emas, meni odamlarda olti yashirib yurgan narsam yo'q. Tak что yig'ishtir meni gapirishdi, уже jonimdan to'ydirding sen. Gapiryapti, PR qilyapti. Sen orqangdan PR qilamanmi kelib? Tug'masdan orqasidan PR qilamanmi? Jinnimisan? Mahmud Murodovni ham endi pikovoy hali do'g'vorlar hamma yoqda podpisat qilgandan keyin sharmanda qilgan sen bo'lasan, bilasanmi? Menga ertalabdan kechgacha telefon qilib qo'ydingizmi? Ko'rdingizmi? Voy ko'takan. Ertalabdan kechgacha telefon qilgan sen bo'lasan menga. Hech ham xavotir olmagin. Hammasini saqlanib qilib qo'yganman. Yoshlikdagi rasmlarni menga jo'natib, mana доказательство qo'ying deb yer bilan bitta qilgan Mahmud Murodov sen bo'lasan. Cho mendan kazla отпущение topib oldingmi? Bo'qqimni kattasini yebsan. Shuning uchun men sen bilan gaplashmay qo'ydim. Tan olisham martni ishi. Tan olgin, o'shanda konsertingda men aralashmaganimda qo'tog'an bileting ham sotilmasdi, itam konsertingga kirmasdi. Tan olisham martni ishi. Agar shu paytda men bo'lmaganimda, konsert haqida men gapirmaganimda, yo'lda kelayotganimda Peterdan menga podpiska tashlab yozgansan, "Davayt konsert qilamiz" deb. Agar ashunda men gapirmaganimda, men bo'lmaganimda, men konsert haqida reklama qilmaganimda, seni konsertingga 300 ta odam ham kelmasdi, 200 ta ham kelmasdi. Kimsan? Sen Rossiyada hech kim seni tanimasdi ham даже. O'ruslar menga yozardi. "Vo, ты слушаешь её, я тоже слушаю теперь. Она мне понравилась" deb. Agar men PR qilmaganimda senga qo'ttoqni ham seni qo'shig'ingni itam eshitmasdi. Bilasanmi? Ashu nomi yo'q, omi yo'q bo'lib yuraverarding. Yana aytasan, meni orqamdan PR qilyapti. Kimsan sen orqangdan PR qilaman? Men seni gapirmayapman-ku, только sen meni gapiryapsan. Umuman men seni eslamayman. Shunchalik darajada hurmat qilib, videolaringni hech joyga qo'ymadim. Aytding, "Jasmin, qo'ymang iltimos, O'zbek Navo meni chaqirib so'kyapti" deding. Hurmat qilib, 1,5 yil videoingni hech joyga qo'ymadim. Hech joyga hurmatingni joyiga qo'yib. Sen chichqoq bo'lsa, orqadan yomonlashdan boshqa qo'lingdan bo'q ish kelmas ekan. O'zingni oppoq qilib ko'rsatib, meni erkakcha xarakterim, men hech kimni g'iybat qilmayman. O'z ko'zim bilan ko'rdim-ku, qanaqa g'iybatchisan. O'z ko'zim bilan o'tirganingni tanishganimizdan beri necha kishini g'iybat qilib chiqding. Men hech bola deb qo'ymadim-ku hech joyga. Bo'ldi, endi meni tinch qo'ygin. Har intervyuingda meni tiqaverib, har intervyuingda meni tiqaverib, har bitta intervyuda nimaga meni Jasmin haqida deb video chiqarishasan? Nimaga meni nomimni qo'ymasang it ko'rmayaptimi intervyularingni? Bo'ldi, yig'ishtir meni nomimni sotaverib. Meni senga savetimda tug'olmayotgan bo'lsang-chi, hayoting nimda o'ylab ko'rgin. Hayotda nima qildim ekan? Xudoyim menga shunaqa jazo beryapti ekan, farzand bermayapti ekan deb o'ylab ko'rginda, sen orqangdan bechora Karima Sinin ham o'tirib qolyapti, o'sha biror joyga xatyapti, cholpolga erga tekkan, Sinin ham yo'li ochilsin o'sha. O'tirgizib qo'yding bechora Sinin ham erga tegmasdan. Shuning uchun birovning orqasidan yomonlamash kerak, birovni g'iybat qilmash kerak. Ha deb hamma yoqqa kirib olib, просто tak oldi berdi gapni, oldi qochdi gaplarni gapiravermasdan yig'ishtirib olib, odobli, aqlli qiz bo'lsang, Dizmi? Qo'ying deb yomonotlik qilgan Mahmud Murodov sen bo'lasan. Munisaxon esingdan chiqmasin, hamma peripiskem bor, menga yozib yoshligini, rasmlarini xuddi shu bo'ladi. Qanaqa yana доказательство kerak bo'ladi deb Karima ikkoving menga rosa yozganlaring esimda. Birovni yomonlab, "Voy, uribdimi? Voy" deb hammaga intriga расследование qilma. Birovni yomonlash bo'lsa, birovni qora otliqqa chiqarish, kazla отпущение topib oldingmi meni nomimdan? Bo'qqimni yebsan. Men o'shancha sen bilan gaplashmay qo'yganman, bilib qo'ygin, hammani orqasidan yomonlab, ko'tini kavlab o'zingni oppoq qilib. Tavba qildim. Men ketyaptiman. Ketyapti deb bahona qilib olib, o'zingni oppoq qilib ko'rsatmagin. Xo'pmi? Qisib o'tir, ashu Mercedesingda.
intervyuni ko'ribman degan Munisaxon qiyshiq-pishiq bir oyoqlaring qiyshiq-pishig'i, aptini qara. Nima gapirishingni qara, birovni qaq vaspitание bergan senga, birovni qaq перебивать qilishing mumkin. Odam savol beryapti, o'rtasidan chiqib перебивать qilib gapiryapsan. Rayhonni qara, adekvatniy gapirishlarini, odoblik, yana Rayhonni yomonlab yurasan. Kivaga sapogini qaranglar, meni sapogimni kivyapti deb esingdan Moskva Cityga ketayotganimizda rosa yomonlab ketgansan, yo'l qo'ying. Internetga kiyib olib. Qayerda ko'rgansiz bu sapogni? Meni konsertimda ko'rgansiz. Kiyvaganni qara, iflos deb rosa yomonlagansiz. Hech esimizdan chiqmaydi. Doказательстволар bor. Ko'tingizni qisib o'tiring, birovning ishiga aralashmasdan. Qisib, shu Mercedesingizda gumdon bo'lib ketgur. Dini maqtov urib sikvording. Lichna tanish bo'lmaganimda ham mayli gapirmasdim. Toming ketib qolyapti, srochno erga tegmasang bo'lmaydi, Munisaxon. Toming ketyapti, seni qiyshayapsan, bo'ldi. Nimaga kalikinsan, nimaga soching yo'q kalakansan deb o'ylasam, o'sha jinnirog'ingdan soching to'kilib ketyapti ekanda, toming ketayotganidan. Ko'p narkoz olavermada Munisaxon, ko'p narkoz olsang, shunaqa bo'ladi o'zi. Samnительный odamlar bilan o'zim ham hayronman nimaga xafa bo'lib qolgan. Потому что seni iching qora ekan. Men ichi qora odamlar bilan hammani yomonlab telefon qilaveradiganlar bilan gaplashishni xohlamayman. Men juda ham baxtli odamman. Senga qaraganda million marta xo'j Mercedes minasanmi, xo'j Louis Vuitton kiyasanmi, xo'j amini toraytirtirasanmi, ko'tingga silikon qo'ydirasanmi, hali narkoz olavergandan jag'ingni qirqitib, burningni qirqitib, labingni qildirib, lopingni pelit qilib, qilaverib jinni bo'lib qolsan. Sen Munisa, yaqin odamlaringni qo'y, seni sevgan odamlarni hammasini yo'qotib qo'yasan. Buni telefon qilib g'iybat qilaversang, falshiviy kulgingni hali men gapiryapsam deb falshiviy kulgingdan odamlar charchab shekilida. Yaqinda atrofingda hech kim qolmaydi Munisa, yig'ishtirib olgin jicha o'zingni. Yerga tekkin, baxtli bo'lgin. Men baxtli odamman, birovning orqasidan gapirib yurish toqatim yo'q. Amnitilniy odam deb sen bilan asha sayyotdagi ayol erkakdek gapiradi. Samnitelniy deb meni emas samnitelniy deb senlarni gapiradi. Samnitelniy deb meni gapirishni to'xtatishkin intervyularingda. To'xtat meni o'zi gapirishni, sikvording sen qiyshiq-pishiq. Borib silikon qo'ydiraver, miyang ham ketib qopti-ku, gapirishingni qara. Nimangga katta ketasan? Tamadda, nimangga katta ketasan sen? Mercedes minib qo'yganingami? Erga tegib baxtli bo'lib, baxtli hayotni ko'rsatgin. Rayhonni gapirasan. Rasmimni qo'yib qo'yibdi, retushsiz. Voy men ham qo'yib qo'ydim retushsiz Rayhonni deb gapiravermasdan Rayhonni tinch qo'ygin. Uni ikkita farzandi bor, baxtli odam, eri bor. Sen baxtlimisan? Sen kecha va kunduz tamada digir qilib yurib, amini qayta berib qo'ysan deb yugurib yuribsan. Soching to'kilib kal bo'lgansan. O'zim ko'rganman-ku sochingni, boshingda soching yo'q. Bo'ldi, endi birovni g'iybat qilavermagin. Hadi meni intervyularingda gapiravermagin. Sikvording o'zi. Meni gapirishni yig'ishtirmasang Munisaxon. Meni gapirishni tinch qo'yadimi yo tinch qo'yasanmi meni o'zi? Men intervyular sen orqangdan PR qilish niyatim yo'q. Kimsan sen? Sen orqangdan PR qilaman. Men qildim-ku senga PR'ni. Sen menga 1 tiyinlik PR qilib berganing yo'q. Men qilib berganman senga PR'ni. It eshitmas qo'shiqlaringni hamma yoq reklama qilib. Так что ko'tingni qisib yurmaydigan bo'lsang, agar meni yana gapiradigan bo'lsang, shunaqa intriga расследование qilib beraman, hamma shok bo'lib qoladi. Istinni yuzingni shou biznes O'zbekistonda shou biznesga ko'rsatib qo'yaman, keyin yurasan. Menda hamma peripiskalaring, hamma yozganlaring, hamma kimni yomonlagansa, kimni nima degansa, hammasi deb o'chirib yurmagin. Men uni hammasini screen qilib, переотправлять qilib, olib qo'yganman. Xavotir olmagin. G'iybat qilib birovning orqasidan yomonlab yuravermasdan, yig'ishtirib taraqa turqingni, erga tekkan, tug'olmayotganingni hamma biladi. Endi 1,5 yil o'tdi gaplashmay qo'yganimizga o'sha meni tinch qo'ygandir deb sayyotni qizlar yugurib kelib, "Jasmin opa, sizni gapirishibdi yana." dedi. Samnitelniy erga tegmasdan, tug'olmasdan garmon ichib yurgan odamlarni aytadi. Samnitelniy odamlar deb. Garmon ichib, Diane 35 ichib yurganlarni aytadi. Samnitelniy deb. Meni emas, meni odamlarda olti yashirib yurgan narsam yo'q. Так что yig'ishtir meni gapirishdi, jonimdan to'ydirding sen. Gapiryapti, PR qilyapti. Sen
qindan PR qilamanmi kelib. Tug'masdi orqasidan PR qilamanmi? Jinnimisan? Mahmud Murodovni ham endi pikovoy hali do'g'vorlar hamma yoqda podpisat qilgandan keyin sharmanda qilgan sen bo'lasan, bilasanmi? Menga ertalabdan kechgacha telefon qilib qo'ydingizmi? Ko'rdingizmi? Voy ko'takan. Ertalabdan kechgacha telefon qilgan sen bo'lasan menga. Hech ham xavotir olmagin. Hammasini saqlanib qilib qo'yganman. Yoshlikdagi rasmlarni menga jo'natib, mana doказательство, mana doказательство qo'ying deb yer bilan bitta qilgan Mahmud Murodov sen bo'lasan. Cho mendan kozla отпущение topib oldingmi? Bo'qqimni kattasini yebsan. Shuning uchun men sen bilan gaplashmay qo'ydim. Tan olisham martni ishi. Tan olgin, o'shanda konsertingda men aralashmaganimda qo'tog'an bileting ham sotilmasdi, itam konsertingga kirmasdi. Tan olisham martni ishi. Agar shu paytda men bo'lmaganimda, konsert haqida men gapirmaganimda, yo'lda kelayotganimda Peterdan menga podpiska tashlab yozgansan, "Davayt konsert qilamiz" deb. Agar ashunda men gapirmaganimda, men bo'lmaganimda, men konsert haqida reklama qilmaganimda, seni konsertingga 300 ta odam ham kelmasdi, 200 ta ham kelmasdi. Kimsan? Sen Rossiyada hech kim seni tanimasdi ham даже. O'ruslar menga yozardi. "Vo, ты слушаешь её, я тоже слушаю теперь. Она мне понравилась" deb. Agar men PR qilmaganimda senga qo'ttoqda ham seni qo'shig'ingni itam eshitmasdi. Bilasanmi? Ashu nomi yo'q, omi yo'q bo'lib yuraverarding. Yana aytasan, meni orqamdan PR qilyapti. Kimsan sen orqangdan PR qilaman? Men seni gapirmayapman-ku, to'rki sen meni gapiryapsan. Umuman men seni eslamayman. Shunchalik darajada hurmat qilib, videolaringni hech joyga qo'ymadim. Aytding, Jasmin, qo'ymang iltimos, O'zbek Navo meni chaqirib so'kyapti deding. Hurmat qilib, 1,5 yil videoyini hech joyga qo'ymadim. Hech joyga hurmatingni joyiga qo'yib. Sen chichqoq bo'lsa, orqadan yomonlashdan boshqa qo'lingdan bo'q ish kelmas ekan. O'zingni oppoq qilib ko'rsatib, meni erkakcha xarakterim, men hech kimni g'iybat qilmayman. O'z ko'zim bilan ko'rdim-ku, qanaqa g'iybatchisan. O'z ko'zim bilan o'tirganingni tanishganimizdan beri necha kishini g'iybat qilib chiqding. Men hech bola deb qo'ymadim-ku hech joyga. Bo'ldi, endi meni tinch qo'ygin. Har intervyuingda meni tiqaverib, har bitta intervyuda nimaga meni Jasmin haqida deb video chiqarishasan? Nimaga meni nomimni qo'ymasang it ko'rmayaptimi intervyularingni? Bo'ldi, yig'ishtir meni nomimni sotaverib. Meni senga savetimda tug'olmayotgan bo'lsang-chi, hayotingni o'ylab ko'rgin. Hayotda nima qildim ekan? Xudoyim menga shunaqa jazo beryapti ekan, farzand bermayapti ekan deb o'ylab ko'rginda, sen orqangdan bechora Karima Sinin ham o'tirib qolyapti, o'sha biror joyga xatyapti cholpolga erga tekkan, Sinin ham yo'li ochilsin o'sha. O'tirgizib qo'yding bechora Sinini ham erga tegmasdan. Shuning uchun birovni orqasidan yomonlamash kerak, birovni g'iybat qilmash kerak. Ha deb hamma yoqqa kirib olib просто tak oldi berdi gapni, oldi qochdi gaplarni gapiravermasdan yig'ishtirib olib, odobli, aqlli qiz bo'lsang, Xudoyim ham rahmi kelib beradi farzand. Sinini ham baxtini o'ylagin, o'tiravermasdan ertalabdan kechgacha hammani yomonlab. Bo'ldi, meni gapirishni yig'ishtir endi, to'xtat. Bo'ldi, men seni gapirmayman-ku, eshitmayman qo'shiqlaringni. Mana qizlar guvoh. Agar uyimizda seni muzikangni qo'ysa, yugurib borib o'chirtirib qo'yaman. Bo'ldi, to'xtat meni gapir. Tinch qo'y meni. Nimaga bunaqa molsan? Tinch qo'y meni. Nimaga gapiraverasan har bitta intervyuingda? Har bitta intervyuingga Jasminani gapirdi deb nimaga qo'ydirasan? Qo'ydirma meni nomimni, unut. Men обычный сомнительный transvestit bo'lsam, sen endi великая певица bo'lsang, nimaga